Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqealarini yorituvchi Kun zamon kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Bugun dasturimizda Xalq deputatlari Shovot tuman kengashining navbatdagi sessiyasi kun tartibida ko'rib chiqilgan. Tumandagi har bir mahalla kesimida aholini oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoji, mavjud muammolar va ularni hal etish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, mahsulot yetishtirish hajmini 2 barobarga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi masala yuzasidan Shovot tumani, O'zbekiston qishlog'i, Arbek va Oqqo'l mahallalarida istiqomat qiluvchi fuqarolarga tegishli bo'lgan qo'shimcha tomorqa yerlarning holatlari o'rganildi. Jumladan Arbek mahallasida jami 635 ta xonadon bo'lib, shundan 400 tasiga qo'shimcha tomorqa yerlari mavjud. Shulardan ekilmagan jami tomorqalar 40 ta, sug'orib ekishga tayyorlangan 30 ta, sug'orilmagan tomorqa 10 ta. Tomorqa yeriga ehtiyoji yo'qlar mavjud emas. Oqko'l mahallasida jami 837 ta xonadon bo'lib, shundan 671 ta xonadon egalari qo'shimcha tomorqa yerlariga ega. Shulardan ekilmagan jami tomorqalar 33 ta, sug'orib ekishga tayyorlanganlar soni 30 ta, sug'orilmagan tomorqalar 3 ta. Tomorqa yeriga ehtiyoji yo'qlar mavjud emas. Har bir xonadon egalariga sug'orilgan yerlarni tez kunlarda ekish ishlarini boshlab yuborishni, sug'orilmagan yerlarni tez fursatlarda sug'orib, yerlarni ekish choralarini ko'rish to'g'risida tushuntirishlar olib borildi. Ushbu fuqarolar hozirgi kundagi vaziyatni va olib borilayotgan tushuntirish ishlarini to'g'ri anglab yetib, tomorqa yerlarini ekish va sug'orish ishlarini boshlab yuborishdi. Xalq deputatlari Shovot tuman kengashi deputatlari. Toshkent shahrining barcha mahallalarida qulupnay savdosini tashkil qilishga ruxsat beriladi. Bahorgi ne'matlar yetilmoqda. Hozir ayni qulupnay mavsumi boshlandi. Shu munosabat bilan Toshkent shahrining barcha mahallalarida qulupnay savdosini tashkil qilishga ruxsat beriladi. Poytaxtga qulupnay olib kiruvchilar va ularning transport vositalariga sharoit yaratiladi, deya xabar berdi Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati. Rossiya koronavirus eng ko'p aniqlangan 10 mamlakat qatoriga kirdi. deya xabar berilmoqda. Mamlakatda 42853 kishi virus yuqtirgan. 19 aprel sanasida Rossiyada rekord daraja 60060 kishida COVID aniqlandi. Qatorasiga 8 kundan beri Rossiyada koronavirusni yuqtirish holatlari o'sib kelmoqda. Eronda karantin holati qisman bekor qilindi. Shu yil 20 apreldan boshlab Erondagi koronavirus xavf solish darajasi kam hisoblangan biznes turlari karantindan chiqariladi. Bu haqda Eron rahbari Husan Ruhoniy rasman ma'lum qildi. U aynan aytib o'tdiki, keyingi kunlarda Eronda koronavirusga chalinganlar va o'limlar soni kamaya boshlagan. Ammo ahvol og'ir. Koronavirus xavfi yaqin bo'lgan fuqarolar karantindan chiqarilmaydi. Eronda 11 apreldan Tehrondan tashqari barcha viloyatlarda do'konlar, zavodlar ish boshlagan. Shaharlar aro yo'nalishidagi transport xizmatlari qayta yo'lga qo'yilgan. Ammo fuqarolar baribir o'zaro masofa saqlashi kerak bo'ladi. Restoranlar, teatr va basseynlar karantin holatida qoldirildi. Ruhoniy mamlakatda koronavirusga qarshi kurash maqsadlari uchun xalqaro valyuta jamg'armasidan 5 milliard dollar kredit so'ragan. Amerika prezidenti Donald Tramp esa Eronni sun'iy nafas oldirish uskunalari bilan ta'minlashga tayyor ekanini bildirgan. 19 aprel holatiga ko'ra, Eronda koronavirus yuqtirganlar soni 80 ming nafardan ko'proqni tashkil etgan. 5 mingdan ortiq odam o'lim topgan. 60 mingga yaqin odam tuzalib, kasalxonadan chiqdi. Rossiyaning koronavirus testlarini tanqid qilgan Lukashenkoga javob berildi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko bir muddat avval Rossiyaning COVID-19 koronavirusini aniqlovchi testlari aksar hollarda xato natija berishi haqida gapirdi. O'z o'rnida rossiyaliklar Lukashenkoga javob yo'llashdi. Belarus respublikasiga taqdim etilgan koronavirusni aniqlovchi sinov testlari ko'p jihatdan boshqa xorijiy hamkasblarimiznikidan ustundir, deyiladi xabarda. Stop koronavirus.ru portalida berilgan bayonotda vektor davlat virusologiya va biotexnologiya ilmiy amaliy markazi tomonidan ishlab chiqilgan yangi turdagi koronavirus infeksiyasini aniqlash sinov tizimlari ko'p jihatdan chet el analoglaridan ustunroq ekanligini ta'kidlagan. Rus sinov tizimlarining samaradorligi fevral oyining boshlarida Xitoyda muvaffaqiyatli o'tkazilgan va bu diagnostika to'plamlarining yuqori samaradorligini ko'rsatishga urg'u berilgan. Rossiya sinovlari namunadagi begona genetik moddalarning minimal miqdorini aniqlaydi va SARS-CoV-2 koronavirusini yo'q qiladi hamda boshqa patogen lar bilan o'zaro ta'sirlashmaydi, deya bayonot bergan Rospotrebnadzor.
Turkiya koronavirusni yuqtirish holati bo'yicha Xitoydan o'tib ketdi. Turkiya koronavirusni yuqtirish holati bo'yicha Xitoydan o'tib ketdi deya ma'lumot berilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda mamlakatda 86306 kishi kasallikka chalingan. 19-aprel sanasida Turkiyada 3977 kishida COVID-19 aniqlandi. Koronavirus eng ko'p qayd etilgan mamlakatlar orasida Turkiya 7-o'ringa ko'tarildi. Eslatib o'tamiz, koronavirus pandemiyasi boshlangan Xitoyda virusni yuqtirganlar soni jami 82747 nafarni tashkil etgan. Ammo Xitoy virusni birinchilardan bo'lib yengishga yaqin turibdi. Yangi kasalliklar va vafot etganlar sanoqli, davolanayotganlar soni esa 1031 nafar. Germaniyada koronavirus bilan kasallanganlar soni 140 ming kishidan oshdi. Germaniyada koronavirus infeksiyasining tasdiqlangan holatlari soni bir kunda 1775 tagiga o'sdi va 141 672 tana tashkil qildi deya xabar berilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Germaniya Federativ Respublikasida bir kunda 110 kishi vafot etgan. Bir kun oldin esa ushbu ko'rsatkich 184 kishini tashkil qilgan. Shifokorlarning ta'kidlashicha, qariyb 91 ming kishi davolangan. Sampida homilador ayolda koronavirus topilgani va klinika karantinga yopilgani borasida ma'lumot berildi. Toshkentdagi Respublika perinatal markazi Sampi 16-aprel sanasida karantinga yopilgan edi. Bo'lib o'tgan brifing vaqtida Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Habibulla Oqilov boshqa savollar qatori bunga ham javob qaytardi. 27-martda karantinga olingan edik. Bizning hududda bir kishidan koronavirus aniqlandi. Karantin muddati uzaytiriladimi? Karantin qoidalariga ko'ra, aloqada bo'lganlar orasida infeksiya yuqtirgan bemor aniqlansa, qolganlar uchun ham karantin uzaytiriladi. Shahar ichkarisidagi xususiy mehmonxonalarda koronavirusga gumonlanuvchilarni karantinga joylashtirish epidemiologik va huquqiy jihatdan to'g'rimi? Darhaqiqat, shahar ichidagi ayrim xususiy mehmonxonalarda yashash uchun karantin hududi tashkil etilgan. Biroq, bu gumon qilinganlar uchun emas, balki ishlashda davom etayotgan tashkilot va idora xodimlari uchun. Ular uchun alohida transport yo'lga qo'yilgan. Mehmonxona atrofi maxsus qo'riqlanadi va bu jarayon masofani saqlaganda qo'shnilar uchun xavf tug'dirilmaydi. Xitoyda o'tgan kun davomida yana 27 ta koronavirus infeksiyasi qayd etildi. So'nggi bir kun ichida Xitoy Xalq Respublikasida yangi koronavirus infeksiyasining 27 ta holati qayd etildi. 50 bemor muvaffaqiyatli davolandi. O'lim holati qayd etilmadi. Bu vaqtda Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Sog'liqni saqlash qo'mitasining xulosasida ma'lum qilindi. Sog'liqni saqlash bo'yicha Davlat qo'mitasi 31 viloyatdan 82719 ta koronavirus infeksiyasining tasdiqlangan holatlari to'g'risida ma'lumot oldi. Ularning ichida 1058 kishi davolanmoqda. 85 kishi og'ir ahvolda. 77029 kishi tuzalgan. 4632 kishi esa vafot etgan deyiladi xabarda. Meksikada koronavirus kubogi o'tkazildi. Kamida 50 kishi ishtirok etgan ushbu tadbir 17-aprel kuni bo'lib o'tgan. Mahalliy aholi tomonidan esa futbol musobaqasi koronavirus kubogi deb nomlandi. Chempionatda mahalliy havaskor futbolchilar ishtirok etishdi. Ma'lum bo'lishicha, uchrashuv davomida sportchilardan biri jiddiy jarohat olgan, shundan so'ng uning atrofida ko'plab odamlar to'plangan. Ma'lumotlarga qaraganda hech kim xavfsiz masofaga rioya qilmagan. Shu bois hozirda Meksikaning Oaxaka shtatida koronavirusning 50 ta holati taxmin qilinmoqda. Umuman olganda mamlakatda deyarli 6300 bemor va 486 o'lim holati qayd etilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev pandemiyaga qarshi kurashda xalqaro moliya institutlari bilan hamkorlikni kuchaytirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Yangi shifoxona va karantin hududlarini zamonaviy jihozlash, o'pkani sun'iy ventilyatsiya qiluvchi 2300 ta apparat va boshqa uskunalar sotib olish bo'yicha topshiriqlar berildi. Ijtimoiy sohalarni qo'llab-quvvatlash, donor tashkilotlar bilan qo'shimcha grant kelishuvlarini imzolash muhimligi qayd etildi. Diqqat, karantin. Yo'l transport hodisasi natijasida yo'lovchi vafot etdi. Joriy yilning 16-aprel kuni soat 23:20larda Xorazm viloyati Shovot tumani Paxtakor mahallasi hududidan o'tgan 4P159 avtomobil yo'lining 33-kilometrida haydovchi 1987-yilda tug'ilgan fuqaro Nexia rusumli transport vositasini boshqarib ketayotib, belgilangan oraliq masofani saqlamasdan shu yo'nalishda oldinda harakatlanib ketayotgan haydovchi 1900
1970-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan MTZ 80 rusumli traktor tirkamasining orqasiga kelib urilib, yo'l transport hodisasini sodir qilgan. Natijada Nexia rusumli transport vositasining yo'lovchisi 1986-yilda tug'ilgan fuqaro olgan tan jarohatlari bilan yo'l transport hodisasi joyida vafot etgan. Ushbu transport vositasi haydovchisi tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilgan. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, karantin davrida zaruratsiz ko'chaga chiqmasligingizni, zarurat bilan chiqqan vaqtda ham yo'l harakati qoidalariga amal qilishingizni so'rab qolamiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati. Mani har dam hayron etib, bulbuldayin giryon etib, o'ziga ip ko'rmas olqish duoni, chorasiz qolganda eslar. Davlat qushi qo'nsa boshinga, sheriklar topilar oshinga. Kimsa oyulmasin uchun qildi arsaniki. Ayar ollar bu hayotning lazzati sog'liqdadir. Yolg'izlikda ranging so'lar, jigar bag'ring qona dolar. Men bugun yetarman ashqim yo'lina. Yura yuzim mafiya, jismi jonim manduhi, zaru saqim men bilan. Bu davlat keldi sultonim g'imaqsiz. Ishma tuni kun ulustab, zimu ikram bilan. Yo'qotmasin bir